Assalomu alaykum, hurmatli xaridorlar, yaqinlarim. Mana bunaqa кожаный kurtochka, kalta, kapishonli, ikki yonida katta cho'ntagi bor, yengi uzun, xohlasangiz yengini tepaga qilsangiz ham bo'ladi. Knopchikasi bor. Oldi zamokli, полный zamok ochiladi. Belida регулировка qilishingiz mumkin. Bog'ichi bor. Kapishoni ham juda ham yaxshi, стойка воротник. Коричневый rangda. Razmerlari 40-42 qoldi. $110 bu. Качество si zo'r. Maza qilib kiyasiz. Hamma tovarlarimiz Turkiyaniki. O'zimga ham bitta oldim bu fasonda. Rosa ham yaxshi, chunki yomg'irga ham, bu salqin havoga ham kiyishingiz mumkin. Juda ham yaxshi качество si. Mana bu bog'larini регулировка qilishingiz mumkin, bemalol ochib yopishingiz mumkin, kengroq qilishingiz mumkin, burmali qilib olishingiz mumkin. Yengini mana bunaqa qilib ko'tarib olishingiz ham mumkin. Juda ham yaxshi, качество si zo'r. Maza qilib kiyasiz, модный ayol qizlarimizga rosa chiroyli turadi. Kelinglar, kutib qolaman. Hamma tovarlarim Turkiyadan o'zim olib kelaman. Turkiyadan o'zim borib olib kelaman. Ham kelib kiyib ko'rsangiz o'zingizga ham yoqib qoladi. Juda ham chiroyli, ham модный variantda. Maydon Market orientir, telefon nomerimni yozib qoldiraman. Telefon qilib kelishingizdan oldin bir marta telefon qilasiz. Uyda savdo qilyapman, доставка ham qilib beraman agar xohlasangiz. Lekin kiyib ko'rgan ma'qulroq. Kelib kiyib ko'ring, hamma narsamiz bor. Турецкий kurtkalar, plashlar, paltolar, ko'ylaklar, xalatlar, спортивка lar, shimlar, юбочка lar, xalat lozimlar, большемерка ko'ylaklar, маломерка ko'ylaklar, paltolar ham большемерка, маломерка, plashlar ham shunaqa. Keyin шлёпка lar bor, botinkalar bor, krossovkalar bor, etiklar bor. Kelaverasiz bemalol. Kelib ko'rib olasizlar. Носки lar ham bor. Hammasi Turkiyaniki, mazza qilib kiyasizlar. Kutib qolaman sizlarni. Bugungi kuningiz xayrli bo'lsin.